بهادر اکی آشم سگه السلام سرچمی علیکم کلی راشان بی تزیم سس رحمت السلام اکی علیکم راشان بی تبی آبون اچلاره راشان بی دموکیسلاره نیگه بر یارم میلیون اون جوده هم زور آیه گه یوغ دیگه ده 3000 تابسه بولر کن یخش حرکت یابشتر لاده دیوال یابشتر سواقلی شرط مسته دیوه سواق قمستن شونه یابشتر وارسه بلو راد سواقلی تارکن نگه بلیون کسی یه چپشه چند از پاکیزه کلاه شوخلارم ستکی چکر شاگر بولن کلاه ده شویت ده برد دوله یابشتر شیعی وانده ارگن بکیتره سیزلرگه Yangi mahsulot O'zbekistonga yangilik, yangi yangilik kirib kelgan. Bu narsani biz Andijonimizda meni rivojlanib boryapti. Shulardan biz ozgina ish boshlaganmiz. Biz yangimiz, yangimiz. Endi seximiz ham uncha katta emas. Bor narsalarni ko'rsatib, ko'proq elga yaymoqchimiz, ko'rsatib, tushuntirmoqchimiz. Gipkikamin o'zi nima, qayerga ishlatiladi, qanday mahsulot. Shuni ko'rsatmoqchimiz. Gipki kamin asosi nimadan tayyor bo'ladi? Gipki kamin steklaxos degan narsamiz bor. Steklaxos degan narsamiz buni Rossiyaga borgan do'stlarimiz, musofirdagi bolalar yoki o'zimizdan ishlab yurganmiz yaxshi bilishadi. Ha, Rossiyada yurganlar ko'proq tushunadi. Tushunadi buni. Bizda ishlatishmaydi, kamroq ishlatiladi bu narsani. Bu narsani abo yapishtirishdan oldin sho'r chiqmasligiga, nam chiqmasligiga va treshina deb qo'yadi. Yorib, yorib, yorib devor devor gipsakardan yorilmasligiga karkas hisobida qo'yishadi buni. Himoya qatlan. Bu narsaga biz buni tevasiga marmirni maydalangan shakarga o'xshagan uni keladi. O'shundan gul chiqarib pechat olib chiqaramiz. Bu narsa baquvvat narsa bo'ladi, xudo xolasi. Baquvvat narsa. Baquvvat narsa bo'ladi. Tevasi chang bo'ldi, lekin nimalari uzilib, gullari chizilib yo boshqa bo'lmadi. Buni yuvsa ham bo'ladi. Yuvsa ham bo'laveradi. Yuvsa ham bo'laveradi. Bemalol shlang bilan bizni ko'chalar, xo'p, asfalt bo'lgan taqdirda ham asfalt bo'lgan taqdirda ham chang devorga o'tiradi. Endi chang o'tirgandan keyin emulsiya klassimi, traventin klassimi boshqa qilgandan keyin uzoqqa bormayapti. 5 yil, 4 yil, 3 yil, rosa bo'lsa 5 yilga boryapti. Keyin yana remont qilish kerak bo'lyapti. Yana ustakob, yana lesotek, yana boshqa narsa. Bu narsadan qiladigan bo'lsa, xudo xohlasa 15-20 yil remont nimaligini unutadi. Bemalol yuvib tursa demak yuvib tursa bo'laveradi. Bemalol 15 yil 20 yil xizmat qilaveradi. Xudo xohlasa chiroyli yonmaydi, kuymaydi. Xudo xohlasa chiroyli holatda. Bahodir aka endi shu biznesga qiziqqanlar bo'lsa, boshlamoqchi bo'lganlar bo'lsa, misol shogird olasizmi, o'rgatiladimi aka? Xudo xohlasa qo'ldan kelgancha o'rgatib turibmiz. Bitta Qirg'izistonga chiqardik, ikkita Xorazmga chiqardik. Qatlardan kelib o'rganib ketishdi. Xorazm, Qirg'iziston, bitta ukamiz keldi nimadan Farg'onadan. Farg'onadan. Farg'onadan shu bolalarni ham qo'ldan kelgancha o'rgatib jo'natib yubordik, xursand ketishdi. Chiroyli qilib o'rgatiladi, xudo xohlasa kelishgan holda shirkka kelib, yotoq joylarini qilib beramiz. O'zimiz iloji boricha biz nima yesak shuni beramiz. Chiroyli qilib, xudo xohlasa. Komfort sharoit qilib bera olmasak ham, chiroyli joylarni hurmat qilib kelgan holda, mehmon qilib ko'rsatib, o'rgatib jo'natib yuboramiz. Xo'p, Bahodir aka endi necha pul bilan boshlab olsa bo'ladi uy sharoitida shu biznesda? Bu ishimiz asosan uy sharoitida. Misol uchun 3-ga 4 xonasi bo'lsa ham boshlasa bo'ladi. 3-ga 4 xona ham bo'ladi. 3-ga 4 xonasi bo'lsa ham boshlasa bo'ladi. Ketadigan instrumentlar, sushilka, sushilkani ham ko'ryapsizlar qishloq sharoitida. Rekadan. Rekadan bu asoslari ham rekadan bo'lishi kerak aslida. Asoslari ham rekadan bo'lishi kerak. Biz pulimiz ozroq bo'lgani uchun minimal tarzda ekonom qilishga harakat qilganmiz. Apalavka ishlatadigan simlardan tortib, bizga главныйisi mana shu mahsulotimizni tutib berib tursa bo'ldi. Bo'ldi, turib bersa. Turib bersa bo'ldi. Demak, biz obunachilarimiz ham misol shunaqa qilib qilsa ham bo'laveradi, to'g'rimi? Imkoniyatlardan kelib chiqib. Ideal qilaman desa, ideal qilish kerak narsalarni ko'rsatamiz. Shunaqa qilib qilib olsa ham bo'laveradi. Biz endi iloji boricha ekonom qilamiz. Dasha e'tibor beradigan bo'lsak, oralariga ham jilka deb qo'yamiz, qurilishda tortiladi.
o'shundan tortib qo'yganmiz. Biz endi imkon darajasida ekonom qilib, daje rekalarini ham o'zimiz uydagi teralardan planamaga yuborib chiqarib, minimal summa bilan ish boshlaganmizda. Endi otamiz boy bo'lib anaq bo'lganidan imkon darajasida ozroq narsa bilan chiqarish harakat qilganmiz. Qancha bilan boshlasa bo'ladi aka? O'rtacha shu ko'pchilik puliga qiziqadi, shuning uchun keyin urinishadi. Xo'p, 1,5-2,000 bo'ladigan bo'lsa boshlanishiga. Bemalol boshlasa bo'ladi. Bizga nima ketadi? Bitta nam shaka ketadi. Kompressor ketadi. I ish stollari. Ish stollari kerak bo'ladi. Sushilka. Keyin retseptiga shu masalliqlari ketadi. Retseptiga masalliqlar kerak bo'ladi. Retseptini bazalarda nomerlari bor. Nomerlari bor. Andijon, Toshkent, Farg'ona. Qayerdan nima oladi, qanaqa qilib oladi, hammasini tushuntiramiz. Demak, kontaktlar beriladi, xudo xolasa telefon raqamlar beriladi. Ish boshlayman degan odamga, xudo xolasa yaxshi. Xo'p, endi daromad qanaqa bo'ladi aka? Eng qiziq joyi bu. Daromad xudo xolasa yaxshi. Yaxshi, misolchi ish boshlagandan keyin birinchi o'rinda uydagilar ish bilan ta'minlanadi, o'z ish bilan ta'minlanadi. O'g'li bo'lsa o'g'li, ukasi bo'lsa ukasi, dadasi bekor yurgan bo'lsa dadasi bilan ish bilan ta'minlanadi. Daromadi xudo xolasa yaxshi. Nechi pul? Misol oyiga o'rtacha aytsak. Endi bir kunda 100 kvadrat chiqara oladi. 200 kvadrat bemalol chiqarsa bo'ladi. 100 kvadratidan endi keling aniq tannarxigacha aytmaylik. 10,000 so'mdan qolsa, endi o'zi hisoblab olar. 15,000 so'mdan qolsa, hisoblash bo'laveradi. 20,000 so'mdan qolsa, shunday bu asosan qo'l mehnat bo'lgan uchun 15,000 dan o'rtacha olsa, kvadratidan foyda qolsa, 100 kvadratni 1,5 million bo'ladimi? 1,5 million. 100 kvadrat chiqsa 1,5 million so'm, mana shu. Kunigami? Kuniga. Kuniga 1,5 million. Juda ham zo'r. Oyiga yo'q deganda 3,000 topsa bo'lar ekan, yaxshi harakat qilsa. Endi bu narsa yangilik bo'lgani uchun odamlarga yetkazib olishimiz kerak. Chiroyli qilib tushuntirib berish kerak. Buni narxini juda ko'tarmayapti. Lekin narxi juda qimmatu, lekin uzoq xizmat qiladi. Usta savol yana boshidan hali puliga yarashanda hamma narsa puliga yarasha. Masalan, o'zimiz ham oyoq kiyim olsak, arzondan olsak 1 yil qiymatda olamiz. Yaxshidan olsak 3 yil kiyamiz-da, shuni singarida gapdi. Bahodir aka, bu xonamizga o'zingizning masalligingizdan yopishtirilgan-a shu? Albatta, bu xonamiz 3 obyon xonamiz. Shogird bolalar kelyapti, shu yerda birato'la yopishtirish jarayonini o'rganib ketadi. Chetda o'rganib ketadi. Shogird bolalar yopishtirgan. Hali oxirigacha yetmagan. Hattoki biz o'zimizni oddiy ko'k anaqamiz. Belvoreka deymizmi, nima deymiz? Bu o'sha kimda yoqtiriladi keyin. Yoqtiriladi. Buni ham miramirimiz toshimizdan tepasiga yopishtirib qo'ydik. Yopishtirib olgan, chiroyli qilingan. Bizda ham yo miramirov ketdi. Miramirov ketdi. Hattoki bu narxdan bilan o'zimiz mahsulot. Bu foto aboy deyiladi. Foto aboy deyiladi. Buni ham qanday ko'rishingiz mumkin. Bu ko'rishingiz mumkin. Buni ham o'zingiz qilgansiz, to'g'rimi? O'zimiz qilganmiz. Quyoshga chidamli ranglari bemalol xizmat qiladi. Qanday ko'rishingiz mumkin? Yuz ko'rishingiz mumkin. Qog'oz aboyga o'xsha ehtiyot qilish kerak. Boshqa narsa bo'lmaydi. U bemalol makkam narsa bo'ladi. Agar sinishotgan bo'lganda qanday ko'rsatilgan bo'lardi. Bahodir aka, keyin bu uylarga chiroyli bunaqa manzaralar, oshxonalarga manzaralar ham qilsa bo'larkan-a? Albatta. Xohlagan manzaralaringiz, misolchi tog' desinmi, sharsara desinmi, ot desinmi, hayvon desinmi, bala desinmi, delfin desinmi, hammomga xohlagan narsangizni qilsa bo'ladi. Endi yo'lga qo'yyapti shuni. Bitta misolchi mashxona addini devor bo'ladigan bo'lsa, addini devorga bitta manzarani tushirish keyinchalik tushirmoqchimiz. Bitta xonaga kirganda bitta devorda bitta manzara, yo'qsa aylanib bitta devor. Bitta manzara. Kirganda bitta manzara bo'ladi. Xolasa tabiiy miramirlar, uzoqlar bilan tosh qiladimi, yo'qsa tabiat manzarasi qiladimi, kosmos qiladimi, boshqa qiladimi, endi klientni xohishiga qarab qilib beriladi. Chiroyli qilib beriladi.
Soktalarımız yani şortbollarımız yapıştırdık. Bu özümüzde maksus koramlarımızdan çıkarken razmerleri 6.5x25 6.5x25 Elbette bunu defektlerimizden var, defektleri var. Defektlerimizden. Defektlerimizde kör. Ustadan bunu kör aldı. Şunu aldı, bitti de bilerdi. Sırası kör aldı ustadan. Bunu biz bollarga çoxanamızı verdik. Bu özümüz mahlul. Özümüz bir yerde üydegesi bo'lganimiz uchun özümüz qabul qilaveramiz. Sababi özümüz o'rgatayotgan shogirdlar ishlari. Şu hata olsa, benim özüm uyumda hata olsa, keyin borib bir oda uyda hata qilib bir oda devorini buzib qo'ymasin degan maqsadda shu bolalarga qo'yib berganmiz, o'zlari yopishtirib o'rganishib, hata olsa, iloji bo'lsa ko'rsatib qo'yamiz, xatolarni ko'rsatib qo'yamiz. Keyin boshqa joyga borganda qiynalmaydi. Do'stlar, mana sizlarga Bahodir aka mana xudo xolasa chiroyli qilib tushuntirib berdik. Bahodir akamga rahmat deymiz. Xudo xolasa agar kimga qiziq bo'layotgan bo'lsa, opisaniyadagi nomlarga telefon qilsalaring, xudo xolasa chiroyli holatda kelishgan holda o'rgatib beriladi. Aka, bu qanaqasi endi? Ravshanbek, bu narsa termopanel deyiladi. Aha. Termopanel deyiladi. Buni ruslarda, Qozog'istonlarda, chet qo'shni davlatlarda ommalashgan, lekin bizga yangi kirib kelyapti. Bu termopanel endi bu eksperimentga qilingan narsa bu. Bu narsa o'zimizni mahsulotdan bo'ladi. Bu devorga yopishtiriladi. Devorga yopishtirilgandan keyin buni qilgandan keyin devori misol uchun beton blok, shlaka blok deyishadi. Mumkin hamma har xil aytadi. Pena blok bo'ladimi, gazak blok bo'ladimi? Suvoq qilish shart emas. A, devor suvoq qilmasdan shunday yopishtirib olsa bo'laveradi. Suvoq qilish shart emas. Suvoq qilish shart emas. Suvoqni puli suvoqqa ketadigan rasxod. Bordi keldi, lesa, uni traventing, fasadda hammasini bitta qilib bu narsaga uriladigan bo'lsa, uy issiq bo'lib qoladi. Issiq bo'lgandan keyin yozda salqin bo'ladi, qishda issiq bo'ladi. Qishda issiq. Agar chiroyli suvoqni zo'r qilib, uy zo'r qilib qo'ying, lekin uy issiq bo'lmasa hammasi befoydada. Bu narsaga pul sarflaganingizdan keyin bu albatta o'zini oqlaydi. Misol uchun qishda 15 ming so'mlik ko'mir yoqayotgan bo'lsangiz, bu narsani qilganingizdan keyin termo teplopateriya deb qo'yadi. Teplopateriya ushlab turasiz. Yo'q bo'ladi. 15 ming so'mlik rasxatingiz 7 ming so'mga aylanishi mumkin. Arzonroq bo'ladi. Arzonlashadi. Lekin uyingiz birpasda sovib qolmaydi. Demak, o'sha 15 mingdan suvoq qildirsak, kvadrati, rasxod, qum suvoq, xullas ashladi. Dan ko'ra shu afzalligi yaxshi bo'ladi. Hozir O'zbekistonga ko'p odamga o'zimiz yurtdoshlarga yaxshi ham tushuntirib, shuni ham olib kirib olsak, xudo xolasa arzon tushadi odamlarga va tez bo'ladi. Keyin bu g'ishli variant, mana uni qilsak ham bo'ladi, buni ustiga. Mana mahsulotlardan qilsak ham bo'ladi. Bu g'ishli variant, g'ishli variant chiroyli. Mix qilib aralashtirib qilsak ham bo'ladi. Keyin yana yangiligimiz bor. Bu plyonkali mahsulot, plyonka. Plyonkali mahsulotimiz. Bu mahsulotni devorga yopishtirilgandan keyin oralarini to'ldirib chiqaman degan klientlarimizga buni yopishtirilgandan keyin orasi to'ldiriladi. Orasi to'ldirilgandan keyin shpatilma tortib yuborasiz, buni g'ishqilib terib olganingizdan keyin. G'ishqilib terib olganingizdan keyin orasini shpatilma bemalol tortib yuborasiz. Tortgandan keyin plyonkasini yechib tashlaysiz. Yechib tashlagandan so'ng g'ishimiz pokiza qoladi, sho'xlarimiz tekis chiqadi. Ha, demak, ash tomoni chiroyli, afzalligi bor. Ustalarga bu qulay tushadigan, hali malyanes ko'cha yopishtirib yurmaydi. Bu narsamiz to'g'ri chetdan kelyapti, plyonkasi ichi qimmatroq kelyapti.